Og'a, shu yangilik vajimizni sizni obunachilar uchun mutlaqo tekindan qo'shib beraman. Mutlaqo tekinga. Mutlaqo tekindan qo'shib beraman. Og'a, bu чистый Rossiyaniki, чистый originali. Sirchali bo'ladi. Sirchali. Qopqoqini addinlatib ishlatsalar ham bo'ladi, og'a. Gap bo'lishi mumkin Qo'ysangiz emas. Qopqoq bo'ladi. Xuddi shu narsa sizni obunachilar uchun tekin. Shart oddiy, og'a. Videomiz chiqadi. Ertasi kuni azon bilan bizada aksiyamizda birinchi narsa harakati bo'lgan mijozimizga mutlaqo tekindan ketdi. Mutlaqo tekinga bo'ladi, to'g'rimi? Mutlaqo tekindan Shu qo'shib bir dana pichoq olsam tekinga bo'ladi, Alloh to'g'rimi? xohlasa, og'a, bir dana ining 5000 so'mlik pichoq olsinlar. Getdi shu narsa. Pichoqlar 5000 so'mdan deb turibmisan. Og'a, bilasiz-ku. Qolgani shu deb o'yladingiz, ozgina qolgani uchun 5000 so'mdan qo'yib berdi deb o'ylaysiz. Evet. Bu og'a, ey 10 mingdan aslida men topib beraman. Getdi, 5000 og'a. so'mdan pichoqni Ava. zo'ri. Ina, opa singil. Xohlaganini asllayning. Gap bo'lishi mumkin emas. Xohlaganini 5000 so'mdan tutgani 5 tanmi? Tutgani 5 dan, og'a, aynan. Tutgani 5000 so'mdan. Gap bo'lishi mumkin 5000 emas. So'mdan xohlasalar pichoq olsin, mutlaqo tekindan getdi, og'a, shu набор imiz. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'lom yuribsizlarmi? Xudo xolasa, sizlarga yangilikni yetkazib borishda davom etamiz. Yurtdoshlar, bugungi videomiz Melki Bitoy olomon deb yurgan yaqinlaringizga layklarni bosib turib jo'natib qo'yasizlar. Bugungi videomiz ko'pchilikka manfaatli hamda foydali bo'ladi. Bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani To'rtko'l bozoridagi 7-do'konga keldim. Xudo xolasa, ajoyib aksiyalar, скидка lar bo'lib turibdi. Bir-bir layklarni bosib turib kuzatib boraverasizlar. Bu yon tarafdan kelsanglar, ko'na Nos bozoridan to'g'ri kirib kelaverasizlar. Yurtdoshlar, shu yana ro'zimonjiqchi bor. Shuni ro'parasida joylashgan bo'ladi. Videomizni oxiridan niyondan kelishlaringizni tushuntirib o'taman. Xudo xolasa, videomizni to'liq oxiridan ko'rasizlar. Ketkazgan vaqtlaringizni ochilmaysizlar. Ekranlardan nomerlarni qo'yib qo'yamiz, xudo xolasa. Bismillah, kiramiz. Assalomu alaykum. Behruzbek. Alaykum, Sirajon, yaxshimisiz? Ukam Farmon, salomatmisan? Xo'p, chaqirding, ajoyib yangiliklarim bor deding. Подписчик larimiz uchun, obunachilarimiz uchun endi bir qator o'zing обзор etib beraverasan endi, xudo xohlasa. Avvalambor assalomu alaykum yurtdoshlarimiz bilan salomat. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun sizlar uchun Sirajon bilan birgalikda ajoyib bo'lgan нереальный aksiyani qo'yib berajakman, Sirajon. Нереальный deb turibsan. Нереальный. Bu aksiyamizga o'ta необычный bo'ladi. Nima desa, bilasiz, ko'pdan chiqarmaymiz. Biz chiqaramiz, yechada yo'qini chiqaramiz, ag'a. Yana yomon chiqamiz, to'g'rimi, bir chiqsak ham? Bir chiqsak yomon chiqamiz, ag'a. Qarang, главный aksiyamizda qo'yilgan narsamizni aytib o'tib keting. Bu yoqda, ag'a, hozirgi bilasiz, ag'a, trenddagi kasala, bu yerda har xil gullisi boya bir qolib ketgan остатка ni chiqarayotganimiz yo'q, ag'a. Yine. Eng zo'r kasal, ag'a, boy yerinde odamlar 10 so'mdan ham oldilar. Даже hozir ham olib turibdilar. 9,5 eng tushgan 9 so'mdan olib yurgan kasalani, ag'a, o'ylab turing, necha so'mdan chiqarib beraman. Endi menimcha shu 7000 so'mdan ham ko'rganmiz. Dim arzon baholarini. Ag'a, qarang, 6,5 ming so'mdan yetdi xalqimiz uchun. 6,5 ming so'mdan. Gapimga javob, 6,5 ming so'mdan sizni obunachilar uchun beraman. 6,5 ming so'mdan, do'stlar, qaranglar. Har danasi shtukuna, to'g'rimi? Ava, sharti 10 bor. Ming so'mdan olib yuribsizlar. Может, 10 mingdan qimmat ham olib yurgan chiqarsizlar. Ava. 6,5 ming so'mdan gap 6,5 ming so'mdan yetdi ish videoga bir dana laykni bosib kelsalar bo'ldi, ag'a. Boshqa hech narsa kerakmaydi. Gap bo'lishi mumkin emas. 6,5 ming so'mdan ish kasalarimiz. Albatta. И undan tashqari, ag'a, bu tapamizni ko'pchilik biladi, ag'a. Yana. Buni, ag'a, 110 dan ham, 100 dan ham eng tushgan, ag'a, 90 95 ming so'mdan qo'yildi, ag'a. Albatta. Shuni ham, ag'a, eng нереальный bahosidan qo'yib beraman. Hozir foyda kerak- 95 dan ham tushirasakmi sen? Ava, bahoni? 95 dan ham tushirajakman, ag'a. 3 tapamizni cho'nqir Yana. qopqoqli tapamiz, ag'a, 85 ming so'mdan qo'yib beraman. 85 ming so'mdan. Endi qarang, biroq sifatsiz narsa chiqaradi deydi ular uchun. И buni ko'rib o'tdik, ag'a. Bunisi oddiy varianti. Qarang, e'tibor etgan bo'lsangiz, tiyinda diski yo'q. Bu babi oladi. Bu babi tiyini oladi. Даже qirilib ham qolgan. Endi bunisi ko'ring. Ustini qopqoqi bor. Ko'rdingiz tiyindagi diskni? Diskini qaranglar, opa Ko'rdingizmi? singillar. Bu originali. Bu zo'ri, originali. Odamlar- Originali 85 ming so'm. Originali 85 ming so'm. Gap Bu bo'lishi narsani mumkin emas. Ava. Tiyini olmaydi, no pishirsanglar Tiyini ham, xudo olmaydi. xohlasa. Amalda ko'rib turibsizlar. Do'konimizga kelgan vaqtda birin-birin tekshirib boringlar, xohlasanglar. Shu tiyini disk o'tganmi, talab etib olsinlar. Gap Ava, to'g'rimi? Talab etib olsinlar. Ko'rib tekshirib imini. Gap Sizlar bo'lishi uchun mumkin eng emas. zo'rini beramiz. Bundan tashqari, ag'a, qarang, yangilik toza пылесос larimizni kelganmiz. Toza пылесос larimiz. Ag'a, bilasiz, hamma narsa eng нереальный, eng последний bahosini hech yerda yo'q bahoni qo'yaman. Endi qarang, ag'a. 2600 оборот da tortib beradigan Bosch kompaniyani пылесос ini, ag'a, qarang. 1,5 million so'm, 1 million 600 ming so'mdan sotiladi boshqa yerlarda. Necha so'mdan qo'yib bering, ag'a? Endi man nechchal arzon bo'lsa, shunchalik yaxshi ekan. Men baribir haq taraf bo'laman. Bo'ldi, ag'a. Kallaga sig'mas narxda qo'yib beraman. Faqat. Sizni obunachilaringiz uchun 600 ming so'mdan ketdi. 600 ming so'mdan. 600 ming so'mdan eng zo'r plisosimiz. Dim нереальный bo'lib ketmadimi ukam? Og'a, ajoyib bo'ldi. 600 ming so'mdan kelib, bemalol xohlagan bir rangini olib tanlab, ishlatib olib ketsalar bo'ladi. Ukam, bu 2600 оборот li. Og'a, sizni obunachilaringizga yetdi 600 ming so'mdan. 600 ming so'mdan. Gapima javob og'a. Yetami? Qamadi degan narsalar bo'lmaymi? Topamiz og'a. Topamiz. Berasizlar. Sizni obunachilaringiz bo'lsa topamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Opa singillar bemalol kelib xarid etib ketsanglar bo'ladi. 600 ming so'mdan plisosni zo'ri. Bosh firmani bilmagan bo'lmasa kerak, xudo xolasa. Endi og'a, Samsungnikidan ham yuberamizmi buni? Plisosini Samsung, ayt. мировой бренд. Мировой brenddan oldirdim og'a. Gap bo'lishi Qarang. mumkin emas. 3000 оборот da tortib beradi. Ina. 3000 оборот da Samsung firmaniki. Buni og'a kichkinasini ham sotadilar, boshqasini ham. Men kattasidan oldirdim. Bankili eng oxirgi chiqqan modeli. Bahosi buniki ham og'a 1800 1700 sotiladi boshqa yerlardan. Qarab turing og'a. Sizni obunachilaringiz uchun 800 ming so'm aytib beraman. 800 ming so'mdan. Plisosimiz Samsungniki 3000 оборот da tortib beradigan plisosimiz 800 ming so'mdan ketdi. Bu kattasi ukam. Bu kattasi. Gap bo'lishi mumkin emas. Men bir 1 million aytsam kerak deb turib Yo'q, edim. og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. 800 ming so'mga Samsung мировой бренд 3000 оборот lisi do'stlar, kattasi bu. Kattasi, eng kattasi. Gap bo'lishi 800 ming mumkin emas. so'mdan ketdi sizni obunachilaringiz uchun. Xudo xolasa endi og'a, bu yerda yana assortimentlarimiz ham ko'paygan. Undan tashqari og'a, bu yoqda qozonlarimiz ham og'a скидка da turibdi og'a. Ina. Bu yoqda yana qozon tapalarimiz og'a. Bularimiz misol uchun yana uch katta-katta qozonlarimiz ham og'a, xalqimiz yana bu yaxshisi og'a, originali. T diskli, tinamaydigan buni kelib singillar. ko'rsalar ham yurtdoshlarimiz biladi sifatini ushlab ko'rgandan keyin to'g'risi buni hozir videoga men tushuntirib beraman desam, sifati qiyin. O'zlaringiz kelib ko'rsanglar bilasizlar sifatini. Eng zo'rini qo'yib qo'yibmiz sizlar uchun. Bu narsamiz inan kattasi boshqa yerlarda 280, 300, 320 sotiladi. Bizning do'konlarga 230 ming so'mdan olib kelsinlar. 230 ming so'mdan. 230 ming so'mdan zo'r qozonni olib ketsinlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Opa singillar barchaga nasib etsin deymiz. Teyini olmaydi. Diskli ko'ringlar. Bemalol tekshirib ko'rib olaversizlar 230 ming so'mdan. Buni yanına nima kerak og'a? Tapa kerak. Albatta tapa kerak. Tapa ham скидка deb beramiz og'a. Tapanam скидка etamiz. Elas og'a, bilasiz, qo'ysam eng zo'rini qo'yaman, bo'lmasa umuman qo'ymayman. Yaxshisi og'a, Kukmaraniki zo'ri. Boshqa yerlarda 150, 160 sotiladigan top og'a, sizni obunachilaringiz uchun 90 ming so'mdan ketdi og'a. 90 ming so'mdanmi? Gapimga javob og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Opa singillar yurtdoshlar bemalol kelib xarid etsanglar bo'ladi. 90 ming so'mdan tapani zo'ri Kukmara bo'ladi yana. Gap bo'lishi mumkin emas. Undan tashqari og'a, bu yoqda yana toza assortimentlarimiz ham juda ko'p. Utiklarimiz bor, misol uchun utiklarimiz misol 150, 160 sotib o'tirganlar og'a, bizada 80 ming so'm. 80 ming so'mmi? 80 ming so'mdan utikli zo'rlari bor og'a. Gap bo'lishi Bemalol mumkin kelib emas. olaversalar bo'ladi. Har xil tur assortimentdagilar bor. Mana. Yurtdoshlar bemalol kelaversa sirchali laganlarimiz. Ava, sirchali laganlarimiz ham bor. Bunisi qarang, 3 xil размер da bo'ladi. Boshlang'ich endi bular og'a o'rtacha, eng kattasi. Bulardan ham bir размер kichkinasi bor, ulardan ham oldirib qo'yamiz. Eng kichkina размер da boshlanadi og'a. Bahosi 80 ming so'm. 80 ming so'mdan. Xuddi shunday bo'ladi og'a, qarang. Mana. Buni bularimiz og'a toza keldi. Mana. Bulariniz shunday qo'yasiz, qopqa. Endi olasiz, xohlagan bir narsaga yetdi og'a. Bu. Gap bo'lishi mumkin emas. O'tani narsamiz gap turibdi og'a, mana Yine. yurtdoshlarimiz Ko'pchilik ko'rishing. topa olmaydi. Avvallari bor edi, hozir yo'qolib ketdi. Topa olmay yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, bemalol 7-do'konimizga kelib xarid etsalar bo'ladi, xudo Bunimizni xohlasa. bahosi og'a 95 ming so'm. 95 ming so'm. 95 ming so'm. Bundan kichkina размер i bor, xuddi shunday. Unimizni bahosi 80 ming so'm. Endi eng kattasini oladigan bo'lsak, inang og'a. Eng kattasi. Gap bo'lishi mumkin emas yana. Og'a bo'lsa, xalqimizda bo'lsa, eng kattasi 125 ming so'mdan ketdi. Bir hemen 125 ming so'm. Ava. Gullarini qaranglar, xushroyligini qaranglar, opa singillar, gap bo'lishi mumkin emas. 125 ming so'mdan xarid Ava, etsanglar eng bo'ladi. kattasi 125 ming so'mdan ketdi og'a sirazi. Yana. Endi og'a bir manti qozonlarni ko'rib turibmiz yana. Bu yana shu no mantini, kadi mantilarni, Ava. nelarni sezoni keldi, Ava, to'g'rimi? manti xonimlar? qozonlarimiz ham bor. Manti qozonlarimiz og'a boshlang'ich sena bozorda 380, 300 sotib o'tirganlar og'a bizadan 210 ming so'mdan ala qo'ysinlar. 210 ming so'mdan. Baring ana 10'ini aytib o'tirmang. 200 dan olib 200, ketsin. 800 dan. 800 dan 200 dan olib ketsinlar og'a. Yana. Hamma yerni ko'rib, oxirinda kelinglar 4 kil Ava. milka yurtdoshlar, hammani arzon etib berasiz. Hammadan arzon etib beramiz og'a. Gap bo'lishi mumkin emas yana. Yana nolarni ko'rsatasiz bizning obunachilarga? Bizlarning obunachilar haming. Xudo xolasa endi beda og'a aytamiz desak, assortimentlarimiz juda ko'p. Bu yoqda yana ag'a сокожималка blenderlarimiz ham bor. Сокожималка larimiz ag'a boshlang'ich цена si boshqa yillarda eng tushib, shov shuv etib скидка qo'ygan сокожималка lari 360 bo'lsa, bizadan 240 so'mdan asl ag'a. 240 ming so'mdan. 240 so'mdan asl ag'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Yetaveradi, Ota-singillar sifati bemalol turmadim. kelaverasizlar. Uyingizda xo'jalikka nov kerak bo'lsa, hamma narsani bemalol topsanglar bo'ladi. Avan. Xudo xohlasa hammani kutib qolamiz. Chaynik deysizlarmi, termiz deysizlarmi, shunday ventilyatorlarimiz ham bor, qozon набор larimiz ham bor, bu yoqdan termizlarimiz bor, yana bemalol Chaynik kelsanglar deganda bo'ladi. Ag'a kazanimizni yanına kazanni скидка etdik. Yanında tapanam скидка etdik. Свисток chaynik kamis qoldimi dedim ag'a. Mana. Ag'a qarang, enang, endi bir az bir показ da bir xil цвет i bor. Endi buni ham turlari ko'p. Oqiba нержавейка li xohlagan bir цвет laringiz ag'a. Boshqa yillarda o'zingiz ham bilasiz, 100 dan ziyod, 120, 130 sotiladi. 70 ming so'mdan asl ag'a bizadan. 70 ming so'm. Свисток chaynik. Yori bahosini tushib ketdimi shunda? Ava. 70 Yetti ming ag'a. so'mdan. Свисток 70 ming chaynikni so'mdan zo'r yetti. yana do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas yana. Bunday цена larga faqat 4 yil Мелкий бытовой magazinida bo'ladi, 7 magazinda. Undan tashqari siraja bilasiz, oldimizda nov bayram bor. Albatta, 1 oktyabr ustozlar bayrami. Albatta, ustozlar bayrami bor. Ko'pchilik подарки qaraydi. Sizlarga eng ajoyib tanlov 4 yil Мелкий бытовой magazini bo'ladi. Ustozlar esa doimiy xo'jaligina kerak bo'lgan, ro'zg'orga kerak bo'lgan barcha подарки laringizni eng zo'rini, eng arzon bahoda ishlab beramiz ag'a, xudo xolasa. Gelsin ustozima подарка etacakman, ustozima подарка olacakman desalar arzon baholarda Ava, berasiz, ine, to'g'rimi? Xohlagan bir narsasini olsin, men скидка eng arzon bahoda ishlab beraman, eng zo'rini. Yine ko'pchilik do'stlarimiz suvenir oladi yoki Ava. boshqa narsa oladi, lekin u narsa turadi bo'lgani. Ava. Lekin shunday xo'jalikka kerakli narsa подарка etsanglar ustozlarimiz kunda foydalanadi undan. Albatta. Gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasa ushbu скидка larimiz necha kun amal etadi endi? Qarang, biz скидка miz endi qo'ldan kelgancha ishlab berib turibmiz. Ko'pchilik 2 kun, 3 kun qo'ydik. Ko'pchilik aytadi, успеть etolmay turibmiz. Bizada pul bor vaqti to'g'ri kelmay turibdi deydi. Shuning uchun ag'a, keyingi oyni, ya'ni 5 oktyabrgacha qo'yamiz biz скидка ni. 5 oktyabrdan davom etadi. 5 oktyabrgacha конкретный sizni obunachilaringiz uchun shu скидка aksiyalarni ishlab beramiz ag'a. Esa ukam shu 5 oktyabrdan shu narsalar to'p beriladi. 7 ming Albatta. komaddan gap bo'lmaydi. Albatta. Narx ham javob berib berasiz, to'g'rimi? Albatta javob Shu beramiz. narsalarda shu aytgan baholarda sotiladi. Albatta. Xudo xolasa bemalol kelaversalar, undan tashqari onlayn xizmatlarimiz Ava, ham onlayn bor, xizmatlarimiz ham bor. Agar uyingiz uzoqroqda bo'lsa, misol uchun bizani Xorazm, Urganchdan ham kuzatadiganlar bor ekan. Hozir ham chiqib olib turibdi yana, o'zida o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Yana. Bu yoqda yana og'amiz Urganchdan ekan. Yana. Rossiyada ekan, o'zlari uyina ro'zg'orni narsa oldilar, qozon misol uchun. Yana bemalol Pullarni tashlab onlayn, ava. Gap bo'lishi mumkin emas. Yana Rossiyadan, даже Rossiyadan chiqib onlayn xarid etib, o'zini ro'zg'orina доставка etib oldirib turibdilar. Sizlar ham qo'rqmang, bemalol shu pastdagi nomerlarga chiqaverasizlar. Xolang onlayn oling, xolang magazinimizga keling. Shu narx, shu цена. Yana gap aytilgan gapga javob berib Ava, bilinadi, aytilgan to'g'rimi? gap bajariladi bizada ag'a, Gap постоянно. bo'lishi mumkin emas. Yurtdoshlar bemalol kelaverasizlar. Hammangizni shu 4 kilimizdagi 7 Мелкий бытовой do'konimizda kutib qolamiz. Hamma kelaversa, esa ukam boshlangan ishlar xayrli, barakali bo'lsin deymiz. Yana yangiliklar bo'lsa, скидка lar Albatta. zo'rlari bo'lsa kelaveraman. Esa men to'liq adres tushuntirib beraman, ko'rib kuzatib boraverasizlar yurtdoshlar. Xo'p, agarda bu yon tarafdan kelsanglar yurtdoshlar, 4 kilimizni Burchatki darvozasi tarafdan kelasizlar yurtdoshlar. Bu yon tarafdan kelsanglar 4 kilimizni Burchatki darvozasi shu dollar saladasi hamma biladi. Shu darvozadan to'g'ri kirib kelib, chap tarafga qarab aylanasizlar yurtdoshlar. Agarda bu yon tarafdan kelsanglar shu Xarajat bozoridan to'g'ri kelaverasizlar. Kelsanglar yana Sirajam bor yana kilonkichi sizlarni kutib oladi. Xudo xolasa salomatmiz, chaqqanmiz. Xo'p. Kelganingizdan keyin shuda bu yoqda брат imiz yana мороженое sotib o'tiradi. Eng zo'r мороженое shuda. O'tganingizdan keyin 7-do'kon bo'ladi. Yurtdoshlar, ekranlardan nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Sizlar uchun yangilikni yetkazib borishda davom etamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yetkazgan vaqtlaringizga rozi bo'linglar.